1 sotix yer 2400 dollardan sotuvga chiqdi. Shu ko'rib turgan tayyor uchastkangizni yer hisobida sotuvga chiqaryapmiz. 5-6 ta xonasi bor. Санузел, hojatxona, oshxona, molxona, kattagina огород lariga ega bo'lgan uchastkamiz umumiy 32 sotix. Bemalol kelib egalarini o'zlaridan xarid qilsangiz bo'ladi. Maktab yonimizda, bog'cha yaqin, katta ko'chadan 50 metr kirganingizda shu uchastkaga yetib kelasiz. Gaz, suv, свет, kommunikatsiyadan muammo yo'q. Narxini ham kelishtirib qo'ydi. Uyi egalari o'zi bu uchastkani sotib, Qozog'istonga ketayotgan ekanlar. Manimcha, bu yilni o'zida bir 35 odam bizga shunaqa murojaat qilishlari, mayli, nima bo'lsa ham barakasini bersin. Shu ko'rayotgan uchastkangiz Food City bozoriga 25 kilometr masofada joylashgan. Qorasuvni bilasiz, To'ytepa, bu yog'i Darxon mahallaga kirganingizda центр da joylashgan. Uchastkamiz yoqqan bo'lsa, narxi yoqqan bo'lsa, videoga bitta layk bosib qo'yib, arzon uchastka qidirib yurgan yaqiningizga shu videoni yuborib qo'ying.